Assalomu alaykum azizlar, efirda Amerika ovozining xalqaro hayot axborot dasturi. Bugun 6-mart, dushanba. Rossiyaning Ukrainada jang qilayotgan Wagner guruhi xususiy harbiy kompaniyasining asoschisi Yevgeniy Prigojin mudofa vazirligi fevral oyida uning jangchilariga va'da qilgan o'q-dori va snaryadlar haligacha frontga yuborilmaganini aytmoqda. Agar Wagner Bakhmutdan hozir chekinsa, butun front izdan chiqadi. Buning sababini aniqlashga harakat qilyapmiz. Gap oddiy qog'ozbozlikdami yoki xiyonatdami, dedi u 2 kun oldin Telegramdagi kanalida. Bakhmutning deyarli xalqaga olinganini ma'lum qilgan Prigojin, mudofa vaziri Sergey Shoygu va ayrim generallarni bungacha guruhiga o'q-dori bermayotganlikda va xiyonatda ayblagan edi. Ukrain askarlarining Bakhmutdagi qo'mondoni Vladimir Nazarenkaning aytishicha, shahardan chekinishga buyruq olinmagan. Ukrain tarafi bundan bir kun oldin ruslarning 95 ta hujumini qaytarishga muvaffaq bo'lganini da'vo qildi. Rossiya mudofa vaziri o'tgan yil bahorida ruslar qo'liga o'tgan Mariupol shahriga bugun borib, qo'mondonlar bilan uchrashdi, mukofotlar tarqatdi. Shoygu u yerga nega borgani hozircha aniq emas. Urushgacha 70 ming aholi yashagan Bakhmutda hozir juda kam odam qolgan. Bir qismi Ukraina ichkarisiga, qolgani bo'lginchilar nazoratidagi Donetsk tomon qochgan. Oziq-ovqatdan qiynalyapmiz. Gumanitar yordamni bir oyda bir marta olyapmiz xolos. Elektr quvvati, suv, gaz yo'q, deydi bir ayol. Kurt laqabi bilan jang qilayotgan Ukrain qo'mondonlaridan biri janglar qattiq bo'layotganini aytadi. Ular shaharni talafotsiz olishmoqchi bo'lishdi, ammo ko'p odam yo'qotishyapti, deydi u. Ruslar esa Ukraina harbiylari saflaridagi talafotlar haqida gapiryapti. Janubiy gruppirovkamiz qismlarining faol amaliyotlari paytida hamda artilleriya va havo zarbalarida har kuni 490 tagacha ukrainalik askar halok bo'lyapti va yaralanmoqda, deydi mudofa vazirligi vakili Igor Konashenkov. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy dam olish kunlari Yevropa parlamenti prezidenti Roberta Metsola bilan uchrashdi. Zavdanya maksimalno oldimizda turgan vazifalar mamlakatimizni Yevropa ittifoqiga a'zolik uchun imkon qadar faolroq tayyorlash, Ukrainaga qurol ta'minotini oshirish, Rossiyaga qarshi sanksiyalarni kuchaytirishdan iborat, dedi Zelenskiy. Metsola urush jinoyatlarini tergov qilish uchun maxsus tribunal tashkil etishga chaqirdi. Buni muhokama qilish uchun BMT rasmiylari bilan ko'rishamiz. Dalillarni to'plash va sud qilish uchun mexanizmlar bo'lishi kerak, dedi Yevroparlament rahbari. Gruziya parlamentida xorijiy agentlar haqidagi qonun loyihasining muhokamasi paytida qonunchilar mushtlashib ketdi. Hujjat tanqidchilariga ko'ra, uning mazmuni qo'shni Rossiyadagi o'xshash qonundan ko'chirib olingan. Palataning huquqiy masalalar bo'yicha qo'mitasi raisi loyihaga qarshi bo'lgan muxolif Birlashgan Milliy harakat partiyasi lideriga musht ko'tardi. Hukmron Gruziya orzusi bloki o'tgan oy hujjatni qo'llab-quvvatlashini bildirgan. Qonun loyihasi pulning 20%dan ortig'ini xorijdan olayotgan tashkilot va shaxslarni xorijiy agent deb ro'yxatga olishni, ularni Adliya vazirligi nazoratiga o'tkazishni taklif etadi. Undan bo'yin tovlaganlarga yirik jarima solinadi. 2012 yilda Rossiyada qabul qilingan o'xshash qonun bir necha bor yangilanib, fuqarolik jamiyati va mustaqil matbuotni nishonga oldi. Gruziya muxolifati nazarida ko'rilayotgan hujjat mamlakatda avtoritar boshqaruvga o'tilayotganidan darak. Parlamentga kiritilgan Rossiya qonuni Gruziya milliy manfaatlariga, bizning Yevropaga intilishimizga ziddir, dedi huquq faoli va muxolif siyosatchi Irakli Pavlinishvili. Gruziya orzusi blokidan qonunchi Givi Mikanadzega ko'ra esa, gruzin jamiyati qaysi tashkilot qayerdan pul olayotganini va kimlar tomonidan moliyalayotganini bilishga haqli.
gap javobgarlik va shaffoflik haqida ketyapti, dedi u. Mikanadzening aytishicha hukmron partiya ham Gruziyaning Yevropa ittifoqiga kirishi tarafdori. Prezident Salome Zurabishvili loyihaga veto qo'yishini bildirgan, biroq parlamentda prezidentning vetosini bekor qilish vakolati bor. O'tgan oy Gruziyadagi 60 dan ortiq tashkilot va matbuot organi yangi qonun qabul qilinsa, unga bo'ysunmasligini bildirdi. AQShda Respublikachilar partiyasidan prezidentlikka nomzodini e'lon qilgan ikki siyosatchi saylov kampaniyasi doirasida konservativ homiylar guruhiga murojaat qildi. 2016-yilda sizning ovozingiz bo'laman deb aytgan edim. Bugun esa siz uchun kurashishga, huquqlaringizni himoya qilishga tayyor ekanimni aytmoqchiman. Aldanganlarning o'chini olaman, dedi sobiq prezident Donald Trump Marylandda o'tgan konservativ respublikachilar yig'inida. Respublikachilar partiyasidan ikkinchi da'vogar AQShning BMTdagi sobiq elchisi Nikki Haley bo'lib, u ham anjumanda ma'ruza qildi. Menga ovoz berishingizni so'ramoqchiman, ammo yana bir narsani ko'proq istayman, mamlakatimizni yana ruhlantirishni, dedi u. Ayrim manbalarga ko'ra, sobiq davlat kotibi Mike Pompeo ham nomzodini prezidentlikka qo'yishi mumkin. Garchi bu haqda rasman e'lon qilmagan bo'lsa-da, Pompeo ham yig'inda partiyadoshlariga murojaat qildi. Bizga shunday konservativ partiya kerakki, u yana mamlakat asoschilarining g'oyalariga asoslangan, kuchli va qobiliyatli shaxs rahbarligida boshqariladigan bo'lsin, dedi Pompeo. Konservativ respublikachilar Florida shtatida ham bir tadbir o'tkazdi, ammo Trump u yerga taklif etilmadi. Yopiq eshiklar ortida o'tgan yig'inda Haleydan tashqari Florida gubernatori Ron DeSantis ma'ruza qildi. Ayrimlar uni partiyaviy saylovlarda Trampga eng katta raqib deya ko'rmoqda. Biroq DeSantis nomzodini hozircha e'lon qilgani yo'q. Britaniya parlamentiga kelasi hafta taklif etilishi kutilayotgan qonun loyihasi mamlakatga noqonuniy ravishda kiruvchi muhojirlarning Britaniyada qolishiga qarshi choralarni o'z ichiga olishi kutilmoqda. Bu haqda bosh vazir Rishi Sunak ma'lum qildi. Qonunchilar bu bilan Yevropadan La-Mansh bo'g'ozi orqali orolga kelayotgan migrantlar oqimini to'xtatishga urinmoqda. Mamlakatga noqonuniy kirsangiz, qolib ketaman deb o'ylamang, dedi Sunak mahalliy gazetaga bergan intervyusida. Hozirgi siyosatga muvofiq Britaniyaga yetib, siyosiy boshpana so'rayotgan migrantlarning ishi immigratsiya sudida ko'rib chiqiladi. O'tgan yili mamlakatga bo'g'oz orqali 45 mingdan ziyod odam kirgan. Sobiq bosh vazir Boris Jonson o'tgan yili asosan Afg'oniston, Suriya va boshqa mamlakatlardan Britaniyaga borib qolgan 10 minglab migrantni Ruandaga yuborishni ko'zlagan chorani qabul qilgan. Biroq ilk deportatsiya harakati Yevropaning inson huquqlari sudi qarshiligiga uchradi. Shundan keyin London Oliy sudi deportatsiya qarorini ma'qulladi, biroq chora tanqidchilari sud qaroriga apellyatsiya bermoqchi. Belarus sudi muxolifatning surgundagi lideri Svetlana Tixanovskayani sirtdan 15 yilga qamashga hukm chiqardi. 2020-yil avgustidagi so'nggi prezident saylovida qatnashgan siyosatchi saylovdan so'ng mamlakatni tark etishga majbur bo'lgan. 40 yashar muxolifatchi Litvada boshpana topdi. Muxolifat qayta saylangan Aleksandr Lukashenkoni ovozlarni soxtalashtirishni buyurganlikda ayblaydi. Tixanovskayaga qarshi sud jarayoni yanvar oyida boshlangan. Sud uni davlatga qarshi xiyonatda aybdor topdi. Biroq siyosatchining tarafdorlari sud jarayonini tomosha deb atadi. Azizlar, shu bilan Xalqaro hayot dasturining 6-mart soniga yakun yasaymiz. Sizlar bilan ertaga ko'rishguncha xayrlashib qolaman. Salomat bo'ling.